Islom bobomiz uchun tashrifchi yozganman. Qolganlar uchun ham she'rlar yozib tashlaganman. Men shunga qiziqaman, o'rtoqlar, bilasizlar. Shu uchun ruhlari shod bo'lsin doim. Dunyomizni yanada saqlab tursinlar. Shular uchun, insonlarimiz uchun, hammamiz bolalari bo'lganimiz uchun tashrifcha yozganman. Shuni sizlarga tavsiya etmoqchiman. Dono bobomiz, Islom bobomiz, insonlar uchun mehnatin to'kkan, xalqi uchun belin bog'lagan Islom bobomiz, dono bobomiz. Xalqing sen uchun ko'z yoshlar to'kdi, barchasi yig'lab orqangda qoldi. Hatto go'dak ham aytdilar azon. Shirin joningiz Allohga kerakmi zamon? Islom bobomiz, dono bobomiz. Oyog'iz osti gullarga to'lsin, yotgan joyingiz jannatda bo'lsin. Xalqingiz siz uchun duoda bo'lsin. Dono bobomiz, Islom bobomiz.